yarasız min üçün daim. Şirin sözüm mihrge bayim. Bu niskinem yüzleri ayim. Sizni juda yaxshi ko'raman. Siz men uchun tugalmas davlat. Borligingiz o'zi ulkan baxt. Oyog'ingiz ostida jannat. Sizni juda yaxshi ko'raman. Onam, onam, onam meni bir dona. Yeganım meni, bu dünyada var yokum onam. Onam, onam, onam meni, bir donam, yeganım meni. Bu dünyada var yokum onam. Onam, onam, onam meni, bir donam, yeganım meni. Bu dünyada var yokum onam. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Ipakchi mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Rana opamni 53 yoshdagi tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Komiljon akam nomlaridan, qolaversa o'g'illari Suhrob akam Rossiyadan, kelinlari Guli opam shu yerdan, o'g'illari Kamoliddin akam, kelinlari Farangiz opam va kenja o'g'illari Sanjar akam, kelinlari Mohinur opam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Siz kirsak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadri baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday joy bo'lgan fayzli xonadonda ko'rib turgan bizdan didor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta, mo hurmat va ehtiromlar. Bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Rana opamlarni davriga taklif qildim. Shu yerda bo'lsalar albatta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda o'tmad Rana opa. Assalomu alaykum, Rana opa, tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar 53 bahorlarni qarshi olibsiz. Bir-biridan mehribon o'g'illaringiz, bir-biridan mehribon kelinlaringiz albatta alangalik salomlar, savonchli salomlar shu bilan bir qatorda bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganlar. Albatta birinchi galda aytmoqchi edimki, olislardan, Rossiya diyorlaridan Suhrob akamlar, qolaversa albatta kelinigiz Guli opamlar nomlaridan, shu yerdan Kamoliddin akamlar, kelinigiz Farangiz opamlar, kenja o'g'lingiz Sanjar akamlar va albatta keliningiz Muhammad opam nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bor. Qolaversa albatta turmush o'rtog'ingiz Komiljon akam nomlaridan barcha-barcha sovg'alarni qabul qilib olasiz. Birinchi galda aynan siz uchun ajoyib bo'lgan ham gullar, ham svetilliklar albatta farzandlar nomidan guldiroz qarsaklar bilan birgalikda qabul qilib olasiz. Marhamat. Ancha bo'lgan xursandchiliklar, tavallud ayyomlar sizga muborak bo'lsin. Ancha bo'ldiki o'g'illaringiz rosa tayyorgarlik ko'rdilarki, onajonimizni xursand qilsak. Biz uchun tunlarni bedor o'tkazdilar. Biz uchun yelib yugurib mehnatda bo'ldilar. Bizga ta'lim tarbiya berdilar. Tunlarni bizlarga allalar aytdilar. Eng yoshlik, navqiron umrlarini bizga baxshida etdilar. Nimaiki yaxshi topsalar, faqatgina bizga ilindilar. Onajonimizni tavallud ayyomlari, shu asnoda onajonimizga o'zimizni cheksiz minnatdorchiligimizni bildirib qo'ymoqchi edik. Nimagaki onajonim yosh bola edik, har doim bizlarni erkalab boshimizdan silab yuradilar. O'zimiz endi oilali bo'lib, endi ota-onamizni qadrlarga yetadigan bo'ldik. O'zlarga hech aytmaganmizki, onajon sizni juda yaxshi ko'ramiz deb hech aytolmaganmiz. Albatta mehmonlar orasida aytib qo'yingki, onamizni jonimizdan ortiq yaxshi ko'ramiz. Xohladikki onajonim uzoq umr ko'rsinlar, hayotda dard ko'rmasinlar, kasal bo'lmasinlar, har doim sog'a salomat bo'lsinlar deb aynan siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'alardan birini berib yubordilarki, eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karam joynamoz tasvirlar aynan siz uchun albatta guldiroz qarsaklardan birgalikda o'qimiz. Kelishim kutib intizor, kechalari oromsiz kutib bemador, doimo jonini berishga tayyor.
onamdan mehribon, boshqa kim ham bor? Kecha kunduz o'ylar, faqat bolam deb. Yayragan, yashnagan senga olam deb. Sensan, ko'zimdagi nurli shu'lam deb. Balkim g'amxo'rimdan boshqa kim ham bor? Duodan qo'llari aslo tolmagan, g'iybatli gaplarga quloq solmagan, besh mahal namozni kanda qilmagan. Onamda oqila boshqa kim ham bor? So'zlari shirinroq hatto asaldan, yomondan asrardi bizni azaldan. Tarafim topmadim hech bir g'azaldan. Onamdan yaxshiroq boshqa kim ham bor deb mana shunday javob bergan satrlarni olisdagi shu yerdagi o'g'illaringiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa guldiramiz. Xatsanglar bilan birga albatta yana bir bor tavallutayman. Ajoyib xursandchiliklar bor bo'lsa albatta opa tug'ilgan kunda ajoyib tortlar ustiga shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak tug'ilgan kunda nimadir yetmaganday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar ham bor. Albatta men ustida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi opajon yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi, ro'yobga chiqadi degan umiddaman. Qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan albatta birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Qani hammamiz birgalikda happy birthday marhamat. Keldagi navbat ezgu tilaklarga. Yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramda quvonchli damlar bo'lay bo'lsa, albatta kelaman. Janoba, hurmatli ehtiromli mikrofonni sizga beraman. Nimaga desangiz, o'zlar Rossiyada turib, onamizni xursand qilamiz deb o'rlangan suhbat akamlarga, shu yerda yelib yugurib xizmatingizda bo'lib yurgan ikki qanotingiz bo'lgan ikki o'g'lingizga, o'ylaymanki sizda ham ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonidir sizdan eshitadik. Marhamat. Ne? بچه کمک بیم خود این پناهش منی گذارد رحمت همیش برد با کتی نکرد داد کلیم همه تون با رحمت شما کام ده گلتون با خشون ده دیتون همه تون بچه کمک همیش بر رحمت ایلوی اخو ده کس مل شود ولی جو ولی شود ایلوی بکر دیوار اومم سخ سلامت کردد کلن اومم سخ سلامت ده که دست کش بگیرد رحمت هم مطلع خزمت اتون با فرنگیز جان گلی کلین مخ نور کلین هم اتون با رحمت سانجر چین با کمال دیم با چین با خوشی نما هم اتون با رحمت هم اتون با رحمت رحمت بتا اوخشلاب قویگل بتا رحمت رحمت یخشو ریتون یخشو دیگرینگیز خطاییم از اینگزی خان هم رو خول گیوزن البته اینده شده چلایلی بایرمان ادملنه مایل ادیز انگیز رانا با خچی بولمس انگیز یخش ترانا بلند دوام اتردیگ زیرا بایرم بایرم دیوزن یورگ دوت بولنه بچه آنه جانلنمز دورمات کزگه چارلت بولمز خانه خمامز بر گرفته من خمامز Oh,
رحمت بچگی رحمت جای راسته چونه نپایین اول بار تبالو دیونر تغلگین کلان جای خوصان چلگلد شادیانه در باری بولسه خد کنگیز شناخش خوصان چلگ شناخش شادیانه بوله بیتسه خد دایم ساق و سلامت بوله فضلت که دعا بوی بوله بیره البته این دوشده چرایلی بیرمان دم نرده چرایلی فتسی سیبلن دامی ترالی مرحمت خمامز یک راب تر بولمز و استرگو چلس مرگت شو بولمز خم استرگ که خالد و خالد بیتسه در سر ورخلنگه مخور لحقیمز مرحمت گردنگی دوار فتسی سیب بچه نه بلگوی تر تکلیب ایتمز بچه اگه میخمالنگه خورمتی آنه جولر بزگه کدینگیز اخشامینگیز خیلی و سنده ایمز رحمت بچه توی تماشا کنم وای بدالت شده گردن گویم شما اون هم هم میکدون لایم سال سلامت گردیسم امرشون دراز شود گیم کلمه امرشون دراز شود الهیم هم همه وقت نیور ایوراشون توی کنم همه وقت سال سلامت گردن لایکم هم میکدون سال سلامت گردیسم توی بدالت شدیسم رحمت شما اون با Karayınız.